Yana bir assalomu alaykum. Buqalar qatoridan boshlaymiz. Aka, assalomu alaykum. Nechi pul ekan bu? Buqa. 25 aytilishi. Mana ko'rasizlar. Живой вес 400 taga boradi. 400 atrofiga. Bozor nechi berdi, aka? 22 ga berilmagan. Bunisi olinganmi? Oldingizmi, aka? Bu ham sotasiz. Buqacha? Mana buqacha ekan. Bu 80 plus. Bu nechi pul? 12 million. Bozor nechi berdi, aka? 11,5 ga berilmagan. Nomer qo'yamiz shularga? Yo'q. Emas. Aka, nomer qo'ying buqaga. 97lik. 487 28 21, ha? Mayli, aka, bozoringiz bersin. Xo'sh, keyingilari gibrid kal. Assalomu alaykum. Bo'ylari 1.30. Nechi pul ekan, aka? Ikkovini, ha, 28 dan. Buni olaylik. Xo'sh, mana 28 dan ekan. Yemlashga tayyor buqa. Bunisi gibrid Greenfordga. Mana. Yoshga yaxshi olmayapti. Mana ko'rasizlar, bu ham shu 1.30 chiqadi bu. Живой вес 380 ta, 400 taga bormaydi, короче. 400 ga bormaydi. Bu ham 28, ha, aka? Nomer qo'yamizmi? Ayting nomerini. 91lik. 91lik. 844. 844. 29 69. 29 69, ha? Qayerni moli? To'rtor mahalla. Totor mahallaniki ekan. Mayli, aka, bozoringiz bersin. Xo'sh. Buqalar qatoridan. Bitta rasmga olay shuni. Xo'sh. Keyingisi. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul ekan? 20 million. Bo'ylari 1.15. Boqilgan ha bu? Ko'rasizlar. Живой вес. Xo'sh, 280 300 ga ham bormaydi lekin. Akaning boqilgan ekan. Bozor nechi berdi? Savdo bo'lyaptimi, aka? 10 17 savdo bo'lyapti. Mana akamiz savdo qilyaptilar 17 million. Nomer shart emas, ha? O'qaymizmi? Nomer shart emas deyaptilar. Mayli, aka. Xo'sh, keyingisi. Assalomu alaykum. Aka, nechi pul ekan bu? 20 million, ha? 1.17, 1.20. 7 oylik go'salami? Yosh go'sala ekan, ha, bilinib turibdi mana. Onasi ham bormi? Lekin zo'r narsa ekanda, qalin narsa ekan mana akalar. Живой вес 300 kiloga bormaydi. Lekin boqishga bo'ladi, yosh go'sala. Bozor nechi berdi, aka? Savdo qilyapsizmi? Nechi pul? 16 million akamiz savdo qilyapti. Sotilib ketadi menimcha bu. Nomer qo'ymaymiz, ha? Nomer qo'yasizmi? Oho, mana. Mayli, bozoringiz bersin, aka. 40 million ekan. So'ralish 40 million. Bo'ylari 1.45. Живой вес 550 600 ga bormaydi, akalar. Mana. Savdo nechi bo'lyapti bu? 35 million. 35 millionga berilmayapti. Mana. Ko'rasizlar, savdo bo'lyapti. Aralashmaymiz. Keyingilari, assalomu alaykum. Yaxshimisiz, aka? Kimdan ekan buqa? Kimdan buqa? Mana ikkita katta buqa, biri 50, bunisi 1.45 keladi. Egalarini topsak ham nima qilib? Egasi kim ekan buni? Egasi yo'qmi? Mana ko'raveramiz egasi kelgancha. Живой вес 420 kilo. Точно 420 kilo chiqadi bu. Bunisi 600 nechi kiloda, короче, 600 dan tepa. Xo'sh, egalari yo'q ekan. Keyingisi. 1.15 atrofida buqacha. Sizdanmi, aka? Sizdan emasmi? Olinganmi? Mana ko'rasizlar, живой вес 300 kilodan tepa. Bunisi ham shu 1.20 chiqadi-da. Nechi pul ekan, aka, bular? Ikkovi 45, ha? Ikkovini 45 so'ralyapti akamiz. Bozor nechi berdi? 43 kilolar. 43. Kilolar. Aha. Nomer qo'yamizmi aka buqaga? Nomer qo'yasizmi? Qo'ying nomer. Nomer telefon qo'ying. 97. 97lik 487. 487 54 50. 54 50, ha? Qayerdan bo'lar aka? Nometan. Nometan, ha? Ha, Nometan. Nometan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Zo'r ekan. Xo'sh, keyingisi. Bu kimdan aka? Bu sug'unovchimi nima? Aka, bu sizlarmi? Nechi pul ekan bu? 17 million, biri 15 plus. Bozor nechi berdi? 14,5 ga berilmagan. Nomer qo'yasizmi? Nomer telefon qo'y. Ayting. 90lik. 513. 513 513 66. 66 13. 13. Mayli aka, bozoringizni bersin. Xo'sh, keyingisi buqacha. Buqacha 1.20, короче. Живой вес ga hozir aytaman. 300 kilo. Плюс минус. Borsa 300 kiloga boradi. Nechi pul ekan aka bu? Sizdan emasmi? Sizdanmi aka? Egasi yo'q. Aka, kimdan bu? Nechi pul ekan bu? 23 million bozor qil. Bozor nechi berdi aka? 19,5 million. Bunisi ham sizdan, ha? Bunisi nechi pul ekan? Bunisini 18 yo'q, 18. 18 million. Bunisi maydaroq, yosh go'sala. Yoshi ham birdan o'tgan, yoshroqda undan ko'ra. Дальше ketdik. Mayli aka. Vo. Ana. Bu parodani qarang aka, nima bu? Hozir ko'ramiz. 15 million. 15 million. Bu gibridmi yo sementalmi bu? Semental ekan. Bunisi 16 million. Bunisi 18 million ekan mana. Shundan boshlaylik. Buni nechiga berdi bozor? 16 milyon 200 saldo böyle oldu. Biri 15 plus. 16 million 200 bunisi. Bunu 14,5. 14,5. Bu ham 15. Biri 15. Bunichi 13 lira. Bu onasi qanaqa buni? Anası neyse otası mental. Shunga o'xshabdi gibrid, ha? Gibridni zo'r ekan mana. Sementalchi. Nomer qo'yamizmi aka mollarga? 50lik. 502 502 65 00. 65 00, ha? Qayerni mol aka? Ana Buxoro shahri. Buxoro shahar. Ekskvatorni ekan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Sog' bo'ling. Xo'sh, keyingisi buqa. Aka, sizdan bu? Boqilgan buqa ekanini. Biri 20, ikkovi ham bir xil. Живой вес. 300 kilo плюс минус, ikkovi ham bir xil mana. Xo'sh, ko'rasizlar akalar. Bozorga zo'r mol ko'p kirgan, yaxshi bo'ldi. Bozor ozgina ko'tarilgan manimcha. Xo'sh, ma'lumot bering aka. Nechi puldan bular? 24 milliondan deyapmiz aka. 24 million. Bozor nechi berdi? Bozor 21 qilibdi, 20. Jupiga 40 42 aylanyapti, ha? Ha, shu. Nomer qo'yasizmi? 91lik. 91lik 411 411 81 40. 81 40, ha? Qayerni mol? Ro'shan. Loshaniki ekan. Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'sh, keyingisi. Bu ham buqacha. Buqacha aka? Yo'q, g'unojin ekan. Bo'g'ozmi? Bo'g'oz g'unojin ekan, lekin buqa deb o'ylab. Nechi pul ekan bu? 1.15. 18. Bozor nechi berdi? 16 beryapti, ha? Nomer qo'yamiz aka? Ayting. Aka, 3,5 oylik bo'g'oz. Ha, necha oylik bo'g'oz bu? 3,5 oylik. 3,5 oylik bo'g'oz ekan mana hozir. Yelinlarida agar bo'lsa ko'rsataman sizga mana. Nomer qo'ying. 90lik 414 96 98. Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'sh, keyingisi. Bu buqacha kimdan ekan? Ana şu kishiniki. Sizdanmi aka bu ham? Bu mana bu mollar ham bu kishidan ekan. Ikkita buqacha, biri 20, biri 15. Живой вес bilmadim lekin bularni. Taxminan qilib bilmayman. Bular nechi puldan? Aka, 40 yo'q, 35 savdo bo'lyapti. Evi 34 savdo bo'lyapti. 34 ikkovi jufiga savdo bo'lyapti. Bu ham o'sha nomerga chiqamiz, ha? Mayli aka, bozoringiz bersin. Xo'sh, keyingilari. Kimdan ekan bu? Sizdanmi aka? Ha, ana. Xo'sh, biri 20, biri 15 plus, unisi ham biri 20 ekan. Mana. Boqishga tayyor. Hali beri boqsa bo'ladi bularni. Живой вес bilmadim. Живой вес 400 kilo. Uchtaga bormaydi, bunisi ham shu uchtaga bormaydi. Sotilgan variant. Sotilgan variantda kelib oldik mana. Uchta buqa 63 millionga. Zo'r boqishgan, ha? Boqishga zo'r. Mayli, bozoringiz bersin. Uy, ketdik biza дальше. Sigir kimdan ekan, aka? Buni olganlar. Nechi pulga olganlar? Aka, bu sigir nechi pul bo'ldi? 17 million. Boqilgan sigir. Bular sizdami? 17 million bir 15 plyus ekan bunisi. Bunisichi? 20mi? To'g'ri. 20 million. Ha, endi bozor savdo qildimi buni? Ha, buni 14. 14 millionga berilmagan mana, akalar, ko'rasizlar. Nomer qo'yamizmi? Ayting nomer. 93lik 893 893 45 45. 45 45. Mayli, aka, bozoringiz bersin. Keyin bosh bozorga. Shuning bilan tamom. Buqalar tugadi. Mana ko'rasizlar, mol bozor. Mol нормальный kirgan. Endi sigirlardan boshlaymiz. 8 sigir kirgan, o'shani olamiz, tamom.